Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun Yozyovon bozoriga kelganmiz mana obunachilar. Savdolarni qiziq ketyapti mana. Obunachilar mana. Bo'g'oz savdolar, obunachilar mana. Xaridorlar. Ukamiz bilan savdolar qizg'in ravishda ketyapti. Obunachilar mana. Bo'g'oz go'zal ekan obunachilar. Bo'yi 90 plus obunachilar xudo xohlasa. Eniga bir 50-60 santimetr. Nasıl bo'g'oz ekan obunachilar mana. 4 tishdan 6 tishga buzib obunachilar bo'g'oz. Narxini 10 millionga ozgina xayrini qo'yib beraman deyishadi obunachilar. Mana bu ham 6 tishga buzib obunachilar uchinchi qoringa. Mana obunachilar. O'ta go'zal narsa ekan. Kashtan zo'r ekan. Buni pulini ham 9 millionga ozgina xayr qilib o'tib beramiz deyishyapti. Obunachilar mana. Bolalilar, zo'rlari ham bor ekan. Obunachilar mana. Oq bulutlardan obunachilar, oppoq bolasi. Bolasi qo'chqor ekan obunachilar. Pulini 8 million kami bor deyishyapti. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishlar mumkin. Obunachilar mana. Savdolar qiziq ketyapti. Nechi pul aka mana so'liqqa? Katta so'liqqa nechi pul olib ketdi? Kattaga 9 berishdi. Mana so'liq 9 million savdo bo'lyapti obunachilar. Bizni kuzatib borishda davom etinglar. Bundan ham qiziqlarni qo'yib boramiz obunachilar. Akalar, bu ikki qo'chqor sotildimi? Nechi puldan bo'ldi? 47. 4 million 700 mingdan. Qora va sariq qo'chqorimiz obunachilar. Qo'chqorchalar. Obunachilar mana. To'g'rilar birinchi, ikkinchi tug'ishi. Ular ikkinchi tug'ishi bo'ldi. Ular birinchi tug'ishi bo'ldilar. Hammasi 5 tashlab qo'zg'ab bo'ldi obunachilar. Akamizdan. Aka nomer aytib qo'ying. 94 94 373 373 0187. 0187. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqishinglar mumkin. Akamiz ismi Begali. Mana akalar. Obunachilar mana. Mana shu. So'lig'imizga 3 million 900 ming berishyapti obunachilar mana. Savdo. Akalar savdo qilishyapti. Shunaqa oq bulut. Cho'ch qo'chqorlar obunachilar mana. Qo'chqorlar bir xil turibdi. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarni so'raymiz. Telefon qilib aloqaga chiqishinglar. Aka nomer aytib qo'ying. 90lik 90 ko'zi bilan 153 153 92 92. 92 92 aloqaga chiqarasizlar obunachilar mana. Solo zo'r mana akalarimiz 3 million 900 ming so'm savdo qilishyapti mana. So'ygan ekan. Yaxshi narsa. Obunachilar mana. Mana shu qo'zimiz eng arzon 1,5 million ekan. Eng qimmat 3,5 milliongacha ekan obunachilar mana. Yozyovon chorva bozori. Nomerni ayting aka ularga. Aytdi-yu, 90lik 166 166 0701. 0701. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqishlar mumkin. Obunachilar mana. Ikkita ikki tish bo'g'oz sog'liqlar obunachilar. Xudo xohlasa naq bo'g'ozlar ekan. Ikkalasi ham obunachilar. 5 milliondan xayr so'rashyapti akalarimiz. 5,5 milliondan oling deyishyapti obunachilar. Ikki tishdan naq bo'g'ozlar ekan mana. Obunachilar, hamma yo'g'i zo'r kelgan ekan obunachilar. Obunachilar mana savdolayotgan payti mana. Bitta yaqin bo'g'ozlar akalarimiz. Misol deyapman. Savdo qilsa 5 million 500 ming so'm mana qora sog'lig'imizga pul berishyapti. Berasan. Uka 5 ham tepasida olingan. Cheki bor, yo'l kerak bor. Obunachilar. Yaqin yaqin bo'g'ozlar mana obunachilar. Oltiga chiqib bola, yo'l kerak qiladi. Ber, iloyim qo'chqor tug'ib bersin. Uka, uni arig'ida ham 6 yamga bermayapti.